Keling, bugun yana bir marta populyatsiyaning modeli haqida gaplashamiz. Populyatsiya haqida. Ekraningizda ikkita insonning rasmini ko'rib turibsiz. Bu insonlarni shubhasiz biz populyatsiya so'ziga, populyatsiya tushunchasiga eng yaqin bo'lgan insonlar deyishimiz mumkin. Birinchisi Thomas Malthus, ingliz iqtisodchisi, ruhoniy yozuvchi bo'lgan. Bu odam populyatsiyaning o'sishi haqida juda ham ko'p bosh qotirgan, juda ham ko'p o'ylagan. Ya'ni vaqt o'tgani sari u qay darajada o'sadi, uning limiti, populyatsiyaning limiti haqida ko'p o'ylagan. Qaysidir bir limitga intiladimi? Albatta populyatsiyamizning vaqtning funksiyasi bo'ladi. Vaqt cheksizga intilgan vaqtda populyatsiya biror bir limitga intiladimi? Mana shu narsa haqida o'ylagan va shunday xulosaga kelganki, populyatsiyaning qayerda va qay tarzda o'sishiga atrof muhit cheklovlar qo'yadi. Bunday cheklovlar misol uchun oziq-ovqat yetishmovchiligi bo'lishi mumkin. Mana shunday cheklashlar natijasida populyatsiyamiz asossiz ravishda o'savermaydi. Ya'ni faqat o'saveradi degan g'oyaga qarshi chiqqan. Ikkinchi inson esa Pierre Francis Verhulst, men uning familiyasini noto'g'ri talaffuz qilayotgan bo'lishim mumkin. Bu belgiyalik matematik bo'lgan. U Malthusning g'oyalarini o'rganib chiqqan. Malthusdan so'ng aynan populyatsiya haqida bu ham bosh qotirgan. Malthusning g'oyalarini o'rganib chiqqan va u shunday xulosaga kelganki, balkim atrof muhit cheklovlar qo'ymasligi mumkin populyatsiyaning o'sishiga. U holda populyatsiyamiz ko'rdikki, eksponensial tarzda o'saveradi. Lekin qachondir atrof muhit tomonidan o'rnatilgan limitga yetib boradi. Ya'ni populyatsiyamiz qachondir vaqt o'tishi bilan atrof muhit tomonidan o'rnatilgan limitga yetib boradi. Ya'ni shunday asimtotasi mavjud bo'ladiki, populyatsiyamiz mana shu asimtota atrofida joylashadi. Malthus esa bu asimtotani juda ham yaxshi deb o'ylagan. Ya'ni mana shu aholimiz asimtotaga yaqinlashib boradi. Populyatsiya yoki bo'lmasa mana shuning atrofida tebranib turadi. Yuqoriga agar ko'tariladigan bo'lsa, limitdan yuqoriga, asimtotadan yuqoriga ko'tariladigan bo'lsa, u holda qandaydir tabiiy ofatlar natijasida yana pastga tushadi. Ya'ni o'limlar soni ko'payib ketadi-yu, yana pastga tushib, yana agar tepaga ko'tariladigan bo'lsa, yana pastga tushadi. Mana shu asimtota atrofida tebranib turadi degan g'oyani ilgari surgan. Keling, endi biz o'ylab ko'ramiz, matematik jihatdan o'ylaymiz. Populyatsiyaning modeli aslida qanday? Biz oldingi darsimizda ko'rgan eksponensial model qay darajada haqiqiy hayotimizga to'g'ri keladi? Haqiqiy hayotdagi populyatsiyani qay darajada to'g'ri baholab beradi? Bularning fikrlariga asoslangan populyatsiyachi? Bularni ham ko'rib chiqamiz. Keyingi darsimizda aynan Pierre Francis Verhulst mana shu inson tomonidan olib kelingan differensial tenglamani ko'ramiz, aynan populyatsiya haqida. Bugungi darsimizda esa keling o'tgan darsda o'rgangan, bir necha dars oldin o'rgangan eksponensial modelni tahlil qilib chiqaylik. Ya'ni bizda n agar populyatsiya deydigan bo'lsak, n populyatsiya bo'lsa, biz nima deb aytdik? Qanday qonunni faraz qildik-yu, bunga nisbatan differensial tenglamaga olib keldik. Biz aynan populyatsiyaning o'zgarish miqdori, ya'ni populyatsiyadan vaqt bo'yicha hosil oladigan bo'lsak, dn dt bu proporsional bo'ladi deb aytdik, aynan populyatsiyaning o'ziga. Demak, proporsionallik koeffitsiyentini r deydigan bo'lsak, r ko'paytirilgan aynan populyatsiyaning o'zi. Mana shunday ko'rinishda bo'ladi deb aytdik. Buni asosli deb o'yladik, ya'ni qanchalik populyatsiyamiz kichik bo'ladigan bo'lsa, u holda o'zgarish miqdori ham, ya'ni o'sishi yoki kamayishi ham juda ham kichik bo'ladi. Misol uchun 10 ta odamni oladigan bo'lsak, 10 ta odamda birlik vaqt ichida buning ko'payishi yoki kamayishi kichik bo'ladi. Nisbatan 1000 ta odam yoki 2000 ta odamni oladigan bo'lsak, uning o'zgarish miqdori ham birlik vaqt ichida uning o'sishi yoki kamayishi 10 ta odamga nisbatan anchagina katta bo'ladi. Shuning uchun ham mana shu qoidaga asoslanib biz bu differensial tenglamani yechdik va populyatsiyaning modelini yaratdik desak ham bo'ladi. Bu qay darajada to'g'ri model bo'ldi? Mana shu narsa haqida o'ylab ko'ramiz. Buning uchun albatta differensial tenglamamizni yechishimiz kerak. Keling bir marta qaytadan yechib olamiz.
1 taqsim n, mana bu n albatta bo'lib borishimiz kerak, chunki bu o'zgaruvchisi ajraladigan differensial tenglama. Demak, 1 taqsim n ko'paytirilgan dn barobar bo'ladi. dt ni o'ng tomonga ko'paytirib boradigan bo'lsak, u holda mana bu proporsionallik koeffitsiyenti ko'paytirilgan dt ko'rinishda bo'ladi. dt. Endi albatta ikkala tarafni ham integrallab yuboramiz. Integral, bu tarafdan ham integral qo'yadigan bo'lsam, bundan ln hosil bo'ladi. Demak, yozishim mumkin ln modul n hosil bo'ladi. Bunga bu tarafga, chap tarafga konstanta qo'ymaymiz, bu barobar. Bu tomondan esa bu konstanta bo'lganligi uchun ham shunchaki r ko'paytirilgan t vaqt hosil bo'ladi. T vaqt qo'shilgan, albatta konstanta qo'yishimiz kerak. Bu tomonga qo'ymadik, faqat o'ng tomonga qo'ysak yetarli. Buni s1 konstanta deb oladigan bo'lsam, endi ikkala tarafni ham albatta mana bu n ni topish uchun ham, ya'ni ln dan qutulish uchun ham y darajasiga ko'tarishimiz kerak. Ikkala tarafni ham y darajasiga oshirib boradigan bo'lsak, mana bu yerdan keling, y qo'yib qo'yaman. Mana bu yerdan y qo'yaman va mana bu yerga ham y qo'yaman. Ikkalasi ham y ning darajasida turibdi deb qaraydigan bo'lsak, u holda y bilan ln qisqarib ketadi va modul n hosil bo'ladi. Modul n ni, keling, moduldan qutulish uchun ham n ni, ya'ni populyatsiyamizni musbat deb faraz qilamiz. Albatta populyatsiyamiz har doim musbat bo'ladi. Bunday deb olishimiz mumkin. Shunday deb olaylik. U holatda n musbat bo'lganda modulni tashlab yuborishimiz mumkin. Ya'ni populyatsiya barobar bo'ladi n populyatsiya. Y darajasi mana bu. Lekin buni anchagina soddalashtirishimiz mumkin. Ya'ni mana buni ikkita qismga ajratadigan bo'lsak, nimaga erishishimiz mumkin? Bu ham barobar bo'ladi. Aynan y darajasi rt, r ko'paytirilgan t vaqtimiz ko'paytirilgan y darajasi s1. Y darajasi aynan s1 konstanta. S1 konstanta. Endi e'tibor bering, y darajasi s1 ni boshqa bir konstanta sifatida belgilashimiz mumkin. Ya'ni siz aytasiz, y darajasi s1 ham boshqa bir konstanta, ya'ni oddiy birorta bir son bo'ladi. Buni y darajasi deb yozishimizning keragi yo'q, qandaydir musbat son bo'ladi. Shuning uchun ham oddiy bir s konstanta sifatida belgilashimiz mumkin. Demak, nimani hosil qildik? Populyatsiya n populyatsiya barobar bo'lar ekan s konstanta ko'paytirilgan y darajasi rt. Y darajasi rt. R mana bu proporsionallik koeffitsiyenti ko'paytirilgan vaqt. Mana vaqtning funksiyasi hosil bo'ldi. Mana bu populyatsiyamiz albatta vaqtning funksiyasi, ya'ni vaqtga nisbatan o'zgarib boradi. Keling, shuni nt deb yoza qolaman. Vaqtga bog'liq bo'lganligi uchun ham. Demak, buni o'chirib turaman u. N qaus ichida yozaman t ning funksiyasi, ya'ni mana bu yerga t yozib qo'yaman. Ko'rib turganingizdek, differensial tenglamamizni yechib oldik. Ya'ni biz aytgan qoidaga nisbatan populyatsiyaning o'zgarish miqdori populyatsiyaning o'ziga proporsional bo'ladi degan qoidaga asoslanib biz differensial tenglamamizni yechdik. Mana bunday ko'rinishga keldi. Ya'ni populyatsiyamiz eksponensial funksiya ko'rinishida bo'lar ekan. Ya'ni eksponensial modelni yaratdik. Endi albatta mana bu s konstantani topmoqchi bo'lsak, u holda t ga 0 berib ko'raylik, nima hosil bo'ladi? Mana bu yerdan keling, yozaman n 0 barobar bo'lsin, ya'ni boshlang'ich vaqtda biz qarayotgan vaqtda t barobar 0 bo'lganda aholi soni, ya'ni populyatsiyamiz qandaydir n 0 soniga teng bo'lsin. Bu bizga albatta ma'lum bo'ladi. Misol uchun, hozirgi yilni qarayotgan bo'lsak, 2020-yilda yer yuzi aholi soni nechiga teng? Mana shu n 0 ni beradi. Ya'ni biz qarayotgan vaqtdagi populyatsiyaning miqdori, soni. T ga 0 beradigan bo'lsak nima hosil bo'ladi? N 0 barobar s konstanta ko'paytirilgan y darajasi, mana bu ham 0 bo'lib ketadi. T barobar 0 bo'lganda, demak y darajasi 0 1 ga teng, 1 ni s ga ko'paytirsak s ning o'zi hosil bo'lyapti. Ya'ni mana bu dastlabki populyatsiyamizning miqdori aynan mana bu konstantaga teng bo'lar ekan. S konstantamiz aynan n 0 ga teng bo'lyapti. N 0 ga. Demak, mana bu s konstantaning o'rniga n 0 ni qo'yib borishimiz mumkin. Umumiy yechim kelib chiqadi. N barobar nt barobar ya'ni populyatsiyamiz vaqtning funksiyasi bu barobar bo'lar ekan aynan n 0 ko'paytirilgan dastlabki populyatsiya ko'paytirilgan y darajasi rt. Y darajasi rt.
Endi e'tibor bering, bu funksiyamizning grafiki qanday ko'rinishda bo'ladi? Aynan mana shu modelimizning mana shu modelda bo'ladigan bo'lsak, buning funksiyaning ko'rinishi qanday bo'ladi? Keling tasvirlab ko'raman mana bu yerda. Demak, bizda mana bu yerga kerak bo'ladi t o'qi, bu esa n o'qi bo'ladigan bo'lsa, ya'ni populyatsiyamizning miqdori, mana bu esa t ning o'zgarishi. T o'q bo'ladigan bo'lsa, vaqtning. U holda mana bu modelimiz, mana bu funksiyamizning ko'rinishi qanday bo'ladi? Osongina tasvirlab olamiz. N0 populyatsiyamiz musbat bo'ladigan bo'lsa va mana bu yerda bo'ladigan bo'lsa, dastlab buni N0 deb olsak, eksponensial funksiyamiz albatta mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni bu cheksiz o'sadi. T vaqt cheksizlikka intilgan vaqtda bu juda ham tez cheksizlikka qarab o'sib ketadi. Mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Lekin Malthus, biz darsimizning boshida aytdik, Malthus bunday o'ylamagan. Ya'ni atrof muhit tomonidan cheklov qo'yiladi. Ya'ni shunday asymptota mavjud bo'ladiki, mana bu yerda qandaydir asymptota mavjud bo'ladi. Demak, chizib olaman. Mana bu yerda mana shunday bir asymptota mavjud bo'ladiki, bizning aholimiz mana shu asymptota atrofida, aholining o'sishi mana shu asymptota atrofida joylashadi. Ya'ni funksiyamizning ko'rinishi taxminan mana bunday bo'ladi. Malthus mana shunday o'ylagan, mana shu asymptotaga yaqinlashadi yoki bo'lmasa mana shu asymptota atrofida tebranib turadi. Ya'ni mana bunday bo'lishi mumkin, mana bunday. Mana shu asymptota atrofida tebranadi. Ya'ni ozgina ko'tarilib ketsa, biror bir tabiiy ofatlar natijasida kamayib ketadi aholi soni va yana ko'tariladigan bo'lsa yana kamayadi. Mana shu atrofida tebranadi. Lekin hech qachon eksponensial funksiya ko'rinishida birdaniga mana bunday cheksiz o'sib ketmaydi. Bunday g'oyaga qarshi chiqqan Thomas Malthus va mana shunday ko'rinishdagi asymptota mavjud bo'ladi deb o'ylagan. Bu qanchalik to'g'ri? Malthusning g'oyasi to'g'rimi yoki eksponensial model to'g'rimi? Qay darajada hayotiy populyatsiyani baholab beradi? Ya'ni biz bilamiz-ku, 2000-yilni ko'rishimiz mumkin, 2001-yilni ko'rishimiz mumkin, 2002 tadqiq qilib chiqadigan bo'lsak, ya'ni eksponensial model yordamida har bir yildagi populyatsiyani hisoblab ko'rsak va Malthusning g'oyasiga asoslanib populyatsiyani hisoblab ko'radigan bo'lsak, qay biri to'g'ri, qay biri haqiqiy hayotdagi populyatsiyani aniq baholab bera olgan? Mana shu narsalarni ko'ramiz. Aynan Pierre Francis Verhulst buning g'oyalari asosida aynan mana shu odam shunday differensial teoremaga kelganki, u anchagina haqiqiy hayotdagi populyatsiyani anchagina to'g'ri baholab bergan, ya'ni xatoligi juda ham kam bo'lgan. Mana bu eksponensial modelga nisbatan xatoligi juda ham kam bo'lgan. Buni keyingi darsimizda ko'ramiz.